Xo'p, mana keyingi aytirib uchimiz sulflar hamyonini ko'chirib olganmiz. Bu yerga hisobimni to'ldirdim. Keyin browserga kiramiz, saytni manzilini qoldirgan saytga o'tamiz. Liquid bo'limiga o'tamiz. Deposit liquid. Bu yerda men 10 dollarga yaqin summa kiritgandim. Afsus, bu yerda komissiyalar bilan azayib ketdi. USDT qilib o'tkazishlar tavsiya qilaman. Men sol tokenini o'tkazdim. Bu yerda swap qilganimda foizlar ko'p ketib qoldi. Bu yerda hozir menda 4 dollar 34 sent. Men bunga yana qo'shaman. Bu yerga hop depozit qilamiz. Bu yerda ogohlantirish chiqdi. 30 kun davomida yechib olib bo'lmaydi. Lekin rozimiz. Yana bu yerda komissiya olyapti. 21 ball qo'shilyapti shunda menga. Hop, mana qo'shildi. Liquidga qo'shdik. Bizning balimiz hozir bu yerda 21. Kunlik 1 dollar deyilyapti. Yana bu vaqtda batafsil to'liq video qilaman. Bu yerda men ballarimni ko'rishim mumkin. Bir soat 30 minutdan keyin yangilanadi, bu yerga ballarim qo'shiladi. Har bir dollar uchun 5 balldan bu yerda o'zingizlar o'qib chiqishlar mumkin. Ref uchun 10%, liquid 50 dan yuqori, 50 mingdan yuqori bo'lganlar uchun 50 ming, bu yerda navbatlar. Men yana to'liq gapirib chiqaman buni, hozircha shu.